Ohangaron shahar Rohat choyxonasi va Sharq mahallasidan zo'r va ajoyib ertaknamo uy topdik. Ushbu uy ta'mirdan so'ng yangi ko'rinishga ega bo'lib, eng nafis dizayn va yuqori sifatli materiallar bilan bezatilgan. Har bir xona o'ziga xos dizaynga ega. Mehmonxona har bir burchakda nafosat va bejamlik seziladi. Pol qoplamasi, тёплый пол, issiq pollar bilan jihozlangan. Oyoq ostingiz har doim iliq va yoqimli bo'ladi. Oshxona zamonaviy mebellar bilan jihozlangan. Barchasi uy ichida qoladi. Uy ichida katta va zamonaviy vanna hamda hojatxona bor. Barcha sanitariya jihozlari yangi va yuqori sifatli. Issiqlik tizimi, ikki konturli котёл uy ichidagi haroratni qulay saqlaydi. Tashqarida alohida баня, sauna va hojatxona mavjud bo'lib, xonadoningizga qo'shimcha qulaylik qo'shadi. Agar siz shinam, hashamatli va tayyor ta'mirdan chiqqan uy izlayotgan bo'lsangiz, bu aynan o'sha joy. Uyimiz narxi 35 ming dollar deb baholandi. Batafsil ma'lumot hamda uyni ko'rish uchun uyning egalariga to'g'ridan to'g'ri bog'laning. Uytop Olmaliq, eng yaxshi uylar siz uchun.